Mandan точно bu rubrikani kutgan. Rubrika. Mandan точно bu rubrika rr, rr, rubrika. Mandan точно bunaqa video kutgansizlar. Bugun sizlar bilan tug'ilgan kunimga kelgan sovg'alarni unpacking qilaman. Birinchi bo'lib mana shularni ochamiz. Kim nima desa ham, man uchun har doim Old Money Seal Hermes sumkalar bilan ассоциироваться qiladi. The next one. Buni коробочка sini богатый ochishini qaranglar. Keyingisi Zara. Прям ham элегантный, ham old money стиль. Прям вообще asalda. Keyingisi ham Louis Vuittondan. Asalchani qaranglar. O, oxirgisi такой bu yil modasi bo'lgan Zarani bunaqa балетка lari. Keyingisi yana sumka. Tadam! Qaranglar, bu model ham прям Comfort Plus. Tadam! Кошелёк ini уже tutyapman. Sumkam qayerda? Sumkam qayerga qo'ydim? O'zi nimasi? А, sumkam telefon orqasida. Keyingisi. Mana mamba уже, это уже другое дело, qaranglar. Серьезный опашка larni сумочка sida. Sevinchdan topolmaysiz, chunki qo'limga taqib olganman уже. Mana bunaqa chiroyli kumush braslet. Man mubinachamdan mana bunaqa bo'yniga taqadigan kumush трос. Asalligini qaranglar. Bu Sarvonozdan menga sovg'a. Oysha roziyallohu anhu haqida kitob. Rozi rangdagi tasbeh. Bizani 2024-yildagi rasmimiz Sarvinoz bilan ismim yozilgan joynamoz rozi rangda. Keyingisi Umidjojonimni o'rtoqlaridan menga bunaqa sovg'a. Dilafruzdan mana shunaqa savatda розовый rangdagi игрушечка lar. Manimcha, sizlar hali bu narsani ko'rishga tayyor emassizlar, chunki mani o'zim ko'rib og'zim ochilib qoldi. Oh my God, my eyes. Yaltirashini qaranglar. Organizer, bu Yulduz opamdan. Jiyanim Bahordan shirinliklar bor, lekin kecha o'zligi bilan hammasini yevoldik. Sizlar bunaqa chiroyli narsani ko'rishga tayyor emassizlar. Специально man uchun, mani tug'ilgan kunim uchun tikilgan ko'ylak, lekin kechga успеть qilmadim. Chunki tug'ilgan kunim umuman o'zim rejalashtirmagan tarzda bo'lib o'tdi. Mana. Asalligini qaranglar, вообще shirin. Mana bu розовый gullar, bu Umidojonimdan. Mana shuncha zo'r sovg'alar bo'ldi. Yaqinlarim bilan o'tkazgan eng zo'r tug'ilgan kunimdan bittasi bo'ldi. Xudo xohlasa, keyingi yil tug'ilgan kunim undan ham barakali va kattaroq bo'lishiga umid qilaman va niyat qilaman. Sizlarni ko'rganingiz uchun rahmat. Xayr.